Muoz ibn Jabal roziyallohu anhu Yamanga ketayotganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom Muoz ibn Jabalga nasihat qilganlar. Borsang nima bilan hukm qilasan? Ancha gapni tayinladilar. Keyin aytdilarki, endi borsang Yamanga borsang nima bilan hukm qilasan? Allohning kitobi bilan dedi Muoz ibn Jabal. Agar sen ko'targan masala, ko'rmoqchi bo'lgan masalaning javobi Allohning kitobida topilmasa-chi, unda nima qilasan? Unda Allohning rasuli sunnatidan hukm qilaman dedi Muoz ibn Jabal. Rasul akram alayhissalom agar Allohning rasulining sunnatidan ham topolmasang-chi dedilar. Shunda Muoz ibn Jabal ajtahidu bi ra'yi va la alu. Aqlim bilan ijtihod qilib harakat qilaman, bo'sh kelmayman dedilar. Ya'ni Qur'on va hadisdan olingan hukmlarga qiyos qilaman va ijtihod qilaman dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalatu vassalom alhamdulillahillazi vaffaqa rasulihi ila ma yuhibbullohu va rasuluhu. Alloh va rasulun yaxshi ko'rgan narsaga rasulini elchisini muvaffaq qilgan Allohga hamd bo'lsin deb Rasul akram alayhissalatu vassalom Muoz ibn Jabalning topqirligidan juda xursand bo'lganlar.